ma'ruzamiz mavzusi avtomatik boshqaruv tartibi lokomotivlarning boshqaruv tizimida ishlatiladigan mikroprotsessorli qurilmalar usta tizimi ushbu ma'ruzamiz mavzusi asosida tuzilgan rejamiz 3 qismdan iborat birinchisi usta tizimining tuzilishi va vazifasi ikkinchisi usta tizimining strukturaviy sxemasi uchinchisi usta tizimining teplovoz elektr zanjiriga ulanish sxemasi va ishlash prinsipi rejamizning birinchi bandiga asosan usta tizimining tuzilishi va vazifasini ko'rib chiqamiz teplovozlarni elektr uzatmalarini usta regulirovka tizimi elektron blokdan teplovoz sxemasidan signalni qabul qilib uni mikroprotsessorlar qabul qilishi uchun moslashtiruvchi elektron blok tarkibiga kiruvchi o'zgartiruvchi datchiklardan va boshqaruv dasturlar ta'minotidan tashkil topgan usta tizimining vazifasi quyidagilardan iborat dizel generator yuklanish tavsifi bo'yicha dizel tirsakli valining aylanishlar chastotasiga mos ravishda tortuv generatorning quvvatini rostlash ikkinchi vazifasi dizelning bo'sh quvvatini hisobga olgan holda va har bir vazifa beruvchining belgilangan pozitsiyasida dizel tirsakli valini qayd etilgan aylanishlar chastotasida tortuv generatorni tashqi xarakteristikasini rostlash tortuv elektr dvigatellaridan biri yoki bir qismi o'chirilganda tortuv generatorining quvvatini chegaralash va avtomatik tarzda kamaytirish belgilangan parametrlarda tortuv elektr dvigatelining magnit maydonini susaytirishda to'g'ri va qaytish rejimida vsh bir vsh ikki guruhli kontaktorlarni ishini boshqarish mashinist kontrollerining ishga tushgan har bir pozitsiyasini va o'chgan yordamchi yuklanishlarni hisobga olgan holda quvvat doimiyligini ta'minlash tortuv generatorni kuchlanish va tokini aniqlash va g'ildirak juftligini shataklanish holatidan himoya qilish elektr apparatlarni ishga tushirish va o'chirish tortuv elektr dvigatellarni magnit maydonini susaytirish vsh bir vsh ikki kontaktorlarini elektr pnevmatik klapan g'altaklarini manbalash himoya relelarini ishga tushirish bir va undan ortiq tortuv elektr dvigatellar o'chirilganda tortuv generatorni quvvatini maksimal qiymatini mashinist kontrollerning o'ninchi pozitsiyasiga mos ravishda avtomatik chegaralash generatorning kuchlanishi va uyg'otish toki bo'yicha dizel tirsakli valining aylanishlarini dasturiy hisoblash chiziqli harakatlanish datchigi dpl yoki id induktiv datchikning holatiga bog'liq ravishda sarflanayotgan quvvatni dizelning effektiv quvvati bilan moslashtirish yordamchi generator kuchlanishini ya'ni lokomotiv bort tizimidagi kuchlanishni o'zgarmas qilib 75 volt qilib ushlab turish va boshqa vazifalar kiradi usta tizimining rostlash bloki bir vaqtning o'zida ham analog ham diskret signallarni qabul qiladi mikroprotsessorli qurilmalar haqida ma'ruzamizda keltirganimizdek usta tizimining rostlash bloklari diskret signallarni quyidagi qismlardan qabul qiladi mashinist kontrolleridan tub o'tish jarayoni tumleri holatidan generatorni asosiy qutblarida joylashgan mustaqil uyg'otish cho'lg'amini uyg'otgichning yakri bilan ulovchi kv vv kontaktorlaridan tortuv generator yakrini tortuv elektr dvigatel yakri bilan ulovchi kuch elektr pnevmatik kontaktorlarni ulovchi om m bir o m olti tumlerlaridan tortuv elektr dvigatel magnit maydonini susaytirishda magnit maydonni susaytirish ssh bir ssh ikki qarshiliklarini tortuv elektr dvigatel magnit maydonini tashkil qiluvchi asosiy qutbida joylashgan cho'lg'amlar bilan ulovchi vsh bir vsh ikki guruhli elektr pnevmatik kontaktorlarning blok kontaktlaridan oladi usta boshqaruv blokiga analog signallar tortuv generator kuchlanishi qiymati haqidagi signallarni dng datchigidan tortuv generator toki qiymati haqidagi signallarni DTG g datchigidan yordamchi generator uyg'otish toki haqidagi signalni d datchigidan har bir tortuv elektr dvigatel kuch zanjiridan o'tuvchi tok haqidagi signalni taqqoslash diodlar blogi bds orqali dms datchigidan dizel tirsakli vali aylanishlar chastotasi haqidagi signalni induktiv datchik shtokining holati orqali qabul qiladi dizel valining aylanishlar chastotasi haqidagi chastotali signalni qabul qiladi bundan tashqari usta boshqaruv bloki dizel valining aylanishlar chastotasi haqidagi chastotali signalni qabul qiladi qabul qilingan signallar asosida rostlash blokiga -e kiritilgan boshqaruv dasturiga mos algoritm bo'yicha uyg'otgichning uyg'otish tokini va yordamchi generatorning uyg'otish tokini boshqaradi endi rejamizning ikkinchi bandi asosida usta tizimining strukturaviy sxemasini ko'rib chiqamiz ushbu rasmda te 10 m turdagi teplovozning apparatli regулировка tizimini avtomatik boshqaruv tizimi va uz -E 16 m turdagi modernizatsiyalashgan teplovozlarning usta tizimi qo'llanilgan avtomatik boshqaruv tizimlarining strukturali sxemalari keltirilgan bu sxemalarda VG deb yordamchi generator u deb uyg'otgich g harfi bilan tortuv generator t e d harflari bilan tortuv elektr dvigatellar i d harflari bilan induktiv datchik v sh bir v sh ikki harflari bilan tortuv elektr dvigatel magnit maydonini susaytirish kontaktorlari DNG, DTG harflari bilan tortuv generatorining toki va kuchlanishi haqida usta tizimiga ma'lumot beruvchi datchiklar ko'rsatilgan ushbu rasmda te 10 m teplovozining apparatli avtomatik boshqaruv tizimini strukturaviy sxemasi keltirilgan mikroprotsessorli boshqaruv tizimini tadbiq qilishdan maqsadni aniqlash uchun avval te 10 m turdagi magistral teplovozlarda qo'llaniladigan apparatli avtomatik boshqaruv tizimi tarkibi tuzilishi va ishlashi bilan qisqacha tanishamiz bu teplovozlarda avtomatik boshqaruv tizim boshqariluvchi başkarouti obyekti tortuv generator bo'lsa regulyator vazifasini magnit kuchaytirgich uyg'otish amplistatining ishchi cho'lg'amlari bajaradi o'zgaruvchan tok ishlab chiqaruvchi generator sinxron pодzбудиt boshqaruv tizimining barcha o'zgaruvchan tokda ishlovchi apparatlarini va shu bilan birga uyg'otish amplistatining ishchi cho'lg'amlarini o'zgaruvchan tok bilan ta'minlab beradi yordamchi generator ushbu avtomatik boshqaruv tizimining sinxron podвбуиni va umuman barcha tizimlarini elektr energiya bilan manbalaydi bu tizimda uyg'otgich normal ish rejimida regulyatordan keluvchi signalni boshqariluvchi obyektga kuchaytirib beruvchi elektr mashina vazifasini bajaradi avtomatik boshqaruv tizimining signallarni yig'ish tuguni vazifasini magnit kuchaytirgichning boshqaruv cho'lg'amlari tashkil qiladi signallarni yig'ish tuguniga ya'ni magnit kuchaytirgichning boshqaruv cho'lg'amlariga signallar o'zgarmas kuchlanish transformatordan tortuv generatorning kuchlanishi haqida 1 4 o'zgarmas tok transformatorlardan generatorning yuklanish toki haqida umumlashtirilib selektiv tugun orqali keladi bundan tashqari signallarni yig'ish tuguniga quvvat regulyatorining induktiv datchigidan va dizel valining aylanishlar chastotasi haqida signal taxametrik blokdan keladi ushbu avtomatik boshqaruv tizimi kombinatsiyalashgan murakkab avtomatik boshqaruv tizimi bo'lib bu avtomatik boshqaruv tizimi uchun yuklanish generatorning yuklanish toki bo'lsa asosiy qayta bog'lanish generatorning kuchlanishi bo'yicha bo'ladi bu tizimda mahalliy qayta bog'lanish stabillashtiruvchi transformator bo'yicha amalga oshiriladi endi bu strukturaiy sxemani teplovozning zanjirida ko'rsak bu zanjir ushbu ko'rinishda bo'ladi biz bu zanjirda qizil kataklar bilan avtomatik boshqaruv tizimining asosiy qismlarini ko'rsatgan bo'lsak jigar rang kataklar bilan signallarni yig'ish tugunida ishtirok etuvchi apparatlarni ko'rsatilgan ko'k katak bilan esa regulyator ko'rsatilgan agar biz teplovozning avtomatik boshqaruv tizimiga mikroprotsessorli boshqaruv tizimini tadbiq qilsak bunda ushbu ko'rsatilgan barcha apparatlardan yarim o'tkazgichli to'g'irlagich bloklari qarshiliklar sinxron подвозбудитель elektr mashinasidan foydalanishga hojat bo'lmaydi va bu ushbu sxemada va ushbu strukturaviy sxemada ko'rsatilgan ushbu rasmda te 16 m turdagi teplovozlarning usta tizimli avtomatik boshqaruv tizimi strukturali sxemasi keltirilgan bunda te 10 m teplovozlari uchun keltirilgan avtomatik boshqaruv tizim kabi boshqariluvchi obyekt tortuv generator bo'lsa ushbu avtomatik boshqaruv tizimning energiya manbai sifatida yordamchi generator keladi bu tizimda qo'llanilgan generatorning asosiy qutblarini manbalovchi uyg'otgich regulyatordan keluvchi signallarni kuchaytirib beruvchi elektr mashina vazifasini bajaradi bu avtomatik boshqaruv tizimida regulyator vazifasini reguлировка blokiga o'rnatilgan shim modulyatori bajarsa реgulировка blokining o'zi signallarni yig'ish tuguni vazifasini bajaradi bu avtomatik boshqaruv tizimida asosiy qayta bog'lanish dng datchiki orqali generator kuchlanishi bo'yicha bo'lsa generator toki haqidagi signal DTG g datchigi orqali beriladi induktiv datchik avtomatik boshqaruv tizimiga dizel tirsakli valining aylanishlari haqida ma'lumotni beradi endi rejamizning uchinchi bandiga ko'ra usta tizimini teplovoz elektr zanjiriga ulanish sxemasi va ishlash prinsipi bilan tanishamiz ushbu rasmdan ko'rinib turibdiki s sh v v rezistori rегулировка blokining shim boshqaruv platasidagi aktiv induktiv yuklanish bo'lib o'z o'zini induksiyalovchi elektr yurituvchi kuchni razradlovchi diodlar zanjiriga ulanadi uyg'otkichning uyg'otish cho'lg'ami ustaning regulировка bloki bilan musbat shina orqali ulanadi usta rегулировкa blokida har bir rostlash kanali uchun alohida musbat kirish qismlari mo'ljallangan elektr mashinalarning uyg'otish cho'lg'amidagi tokni rostlash shim modulyator orqali cho'lg'amga signal berish bilan amalga oshiriladi impulslar ketma ketligining chastotasi yuz gersni tashkil qiladi va dasturiy amalga oshiriladi rostlash bloki impulslarning enini boshqaradi va shu bilan uyg'otish cho'lg'ami orqali o'tuvchi o'rtacha tok qiymatini o'zgartiradi tirsakli valning aylanishlari haqida signal

filtrlangan aylanishlarning eng katta qiymatini tanlaydi aylanishlarning hisoblangan qiymati dasturda mashinist kontrollerning 4 pozitsiyasidan so'ng e'tiborga olina boshlaydi induktiv datchikning holati haqidagi signal va chastotali signal dizelni bo'sh quvvatini tortuv generatorning quvvati bilan aniq moslashtirish va o'tish jarayoni rejimlarida dizelni o'ta yuklanishini oldini olish uchun lozim tanlangan algoritm bo'yicha rostlash bloki vsh 1 va vsh 2 guruhli kontaktorlarni xavfsizlik relesi RU19 ni ishga tushirish uchun signal beradi xavfsizlik relesi ru 19 tortuv generatorining kuchlanishi 850 yuz ellik voltdan ortib ketsa yoki yuklanish tokining qiymati 7200 amperdan ortib ketsa ishga tushadi va avtomatik boshqaruv tizimini salt ishlash rejimiga o'tkazadi ushbu sxemada ko'rinib turibdiki mikroprotsessorli qurilmalarni teplovoz zanjiriga tatbiqi natijasida avtomatik boshqaruv tizimining boshqaruv zanjiri bir muncha soddalashadi avtomatik boshqaruv tizimining aniqligi ortadi va ishonchliligi yuqori bo'ladi ushbu mavzu bo'yicha qo'shimcha ma'lumotlarni quyida keltirilgan adabiyotlardan olish mumkin e'tiboringiz uchun rahmat